Köngülde plan bolmak. Ha, yani yeniç usulda oruqlaşını başlapsan da? Nima aman, men obraz vakili talash musabaqasiga qatnashadigan tursam. Bolduq qila. Har qitim seni uyimga tamaq yeyishga taklif qilsam, tamoqni ko'p yeb olib, o'rningdami turamaydigan tursang. Sen hargizmi oruqlayolmaysan. Men bu qitim qattiq niyat keldim. Ha, demak, sening ko'nglingda plan borkanda, shundaqmi? Nima? Nim dedim? Men bu gaplaringni faqatla tushunamadim-ku. Bu degan bir idiom. Sana bu hikoyani so'zlab beray ya. Shimoliy Song sulolasi davrida Wen Yuke ismli bir dangliq rassom o'tgan bo'lib, u bambuk chizishga bakmo usta ekan. Ustoz, bambukni shundoq o'xshab chizgansiz. To'limi jonliq, ham chin. Tug'ma talantingiz bor ekan. Sizga rostila qo'l qo'ydim. Sizlarning bu qarshinglar bakmo yuzaki bo'lib qoldi. Ayni chaqda mening bambuk chizishni o'rganish uchun qanchalik riyozat chekkanimni o'ylab yetolmaysizlar. Men bambukni pek yaxshi ko'raman. Ammo qanday qilsam bambukni yaxshi siza oladigan bo'laman? O'zginimi bilishlaydigan gap bor. Bambukni yaxshi sizish uchun uni cho'qim yaxshi tushunishim kerak. Wen Yuke mayli pishqirin issiq yoki qahliton sovuq bo'lsin, mayli bo'ron chapqun va yoki yomg'irli kunlar bo'lsin, to'xtamasdan bambuk sarliqda aylanib yuratdi. Wen Yuke, yomg'ir yog'adigandek turdi. Uyingizga qaytib berib, yuygan kiyimlarni akirib o'ting. Yo'q. Men yomg'ir yoqqan chog'dagi bambukni ko'makchi. Sizlarga desam, u xuddi oqchashli qizga o'xshaydi. Siz kunda bizni ko'ygili kelasiz. Biz buningdan bak xijil bo'lib qoldik. Siz bek savrchankansiz. Savrichanlikda hech kim menga yetolmaydi. Wen Yuke bambuk chizishda ko'ngliga allabirun bir planni pishgan ekan-da. Undaqmi emas. Odam pishqan sari tadbirlik bo'ladi emasmi? Odam bir ishni qilaversa, shu ish pishib ketadi ekan. Shuningdan keyin ko'nglida plan bo'lmoq degan bu so'z xalq orasida idiom bo'lib qo'llanilib, odam bir ishni qilishdan ilgari ko'nglida shu ishga nisbatan aniq bir plan bo'lish kerakligini tushuntirib berdi. Yana bir ishni qilishda bo'duqmay, tamkinlik bilan qilish lozimligini bildirdi. Bu hikoya ta'sirlikmikan, ha? Bugun yana bir dars o'rgandik. Biz buningdagi Wen Yuke'dan o'rganaylik, bo'lamdi.